oilangiz haqida so'rayotganlar bor mana sevara so'radi nechta xotiningiz bor degan savol meni ikkita ayolim bor birinchi ayolim bilan o'n yil atrofida turmush qurganmiz ya'ni yashaganmiz va farzand ko'rmaganmiz va birinchi ayolimni yaxshi ko'raman albatta ikkinchi ayolim bilan turmush qurishligimizni umumiy maslahatini hamma qilgan onam bu maslahat tepasida turganlar ayolim bunga rozi bo'lgan e, hozirgi kunda e, farzandlarim sonini so'rashsa birdan aytolmayman e, ya'ni farzandlarim ko'p alhamdulillah robbil alamin e, ya'ni bu shunaqa holatda yashayapmiz şey orada ba'zi e, vaziyatlarda e, ba'zi ya'ni fitna nazariyalari e, o'ynatishdi lekin bu fitna nazariyalarini o'ynaganlar o'zlari qazigan botqoqqa o'zlari cho'kib ketishdi hozircha botqoqda turishibdi bizga otgan loylari qo'llarini kir qilishdan boshqa narsaga yaramadi oilamiz tinch alhamdulillah robbil alamin bu e, ibrat ma'nosida aytayin e, meni e, o'sha şey, to'ng'ich farzandim qori bo'ldi hozir qur'oni karimni yodlab tugatdi maktabida yaxshi o'qiydi e, ikkinchi o'g'lim ham qur'onni e, tugatishiga yaqin qoldi uchinchi o'g'lim ham qur'onga astoydil urilgan ya'ni maktab darslariga xalaqit qilmagan uydagi sharoitga moslash oqibatida qur'onni yodlatish mumkin qur'oni karim qiyin kitob emas oilaviy sharoitimizdan oilaviy hayotimizdan nolish yo'q mandagi bo'layotgan shu doimiy ya'ni aktivlikda orqada Uh, ayollarimni xizmati katta tushunarli rahmat oilangiz sizni kuzatadimi farzandlaringiz albatta kuzatishadi sobiq uh, rafiqangiz hozirgi hozirgir ya'ni sobiq rafiqam emas uh, u ikkalasi ha yashaydi rahmat